Bir odamning 6 ta qizi bo'lib, ayoli 7-farzandiga homilador bo'libdi. U shu farzandining o'g'il tug'ilishini juda-juda istar. Bu safar ham qiz tug'ilib qolishidan xavotirda ekan. O'sha odam ichida agar shu safar ham xotinim qiz tug'sa, uni taloq qilaman deb qasd qilibdi. O'sha kecha uxlab tushida qiyomat qoyim bo'lganini va do'zax hozirlanganini ko'ribdi. Uni do'zaxga hukm qilishibdi. Har safar uni do'zaxning eshigi oldiga olib borishsa, qizlaridan biri otani do'zaxdan himoya qilar, do'zaxga kirishiga to'sqinlik qilar ekan. To 6 do'zax eshigidan shunday o'tibdi. Har eshik oldida qizlaridan biri uning do'zaxga kirishidan to'sishlik uchun turib olaveribdi. 7-do'zax eshigi oldida esa bunday bo'lmabdi. Ya'ni uni eshikdan to'sadigan qizi yo'q edi. Shu payt erkak dahshatdan uyg'onib ketibdi va o'zi qasd qilgan narsasining xato ekanini anglab, ertaga butun dunyoning yaratuvchisi ulug' zotning huzurida nima deb javob beraman deya qilgan qasdidan qattiq pushaymon bo'ldi. U shu zahoti ulug' zotga yolvorib, Allohim, bergan taqdiringga roziman. 7-sini ham qiz qilib bergin deb duo qilibdi. Duo aylay ey yaratgan Parvardigor, duo aylay ey yaratgan Parvardigor, ikki dunyo yorug' qilsin yuzlarimni. Ta hayotman aytadurman takror takror, ming o'g'ilga alishmasman qizlarimni. Ta hayotman aytadurman takror takror, ming o'g'ilga alishmasman qizlarimni. Taqdirim meni so'qmog'idan yo'l ochsa ham, har bir bosgan qadamimdan gul sochsa ham, taqdirim meni so'qmog'idan yo'l ochsa ham, har bir bosgan qadamimdan gul sochsa ham, boshlarimdan kunda tillo zar sochsa ham, ming o'g'ilga alishmasman qizlarimni. Boshlarimdan har kun tillo zar sochsa ham, ming o'g'ilga alishmasman qizlarimni. Sochimdagi qirovlarim, so'nmagan hech yurakdagi olovlarim, yarashadi sochimdagi qirovlarim, so'nmagan hech yurakdagi olovlarim. Yaxshi bo'lsam o'g'il bo'lar kuyovlarim, ey ming o'g'ilga alishmasman qizlarimni. Yaxshi bo'lsam o'g'il bo'lar kuyovlarim, ming o'g'ilga alishmasman qizlarimni. Tangri yordir. Men qiyomat so'qmog'idan sochim qordir. Qizlarimdan bo'lak yana kimim bordir? Ming o'g'ilga alishmasman qizlarimning.